Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish doirasida joriy yilning 9-yanvar kuni Davlat xavfsizlik xizmatining Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bojxona va ichki ishlar organlarini jalb qilgan holda o'tkazilgan tezkor tadbirda Farg'ona tumanidagi Mindonobod mahalla fuqarolar yig'inidagi uylardan birida sintetik giyohvandlik vositalari tayyorlash maqsadida tashkil etilgan narkolaboratoriya fosh etildi. Aniqlanishicha, Marg'ilon shahrida yashovchi 1990 va 2001 yillarda tug'ilgan 3 nafar shaxs mazkur xonadonni har oyiga 250 AQSh dollaridan ijaraga olib, u yerda giyohvandlik vositalari tayyorlash bilan shug'ullanishgan. Ko'zdan kechirish davomida ushbu manzildan 8 kilogramm 185 gramm alfa PVP, 4 kilogramm 209 gramm Spice, 427 gramm mefedron sintetik narkotik moddalar hamda ularni tayyorlashda kerak bo'ladigan 12 kilogramm 326 gramm maxsus suyuqlik va 13 kilogramm 925 gramm tamaki mahsulotlari ashyoviy dalil sifatida olindi. Sintetik giyohvandlik vositalar, ularni tayyorlaydigan prekursorlar va ularni foydalanadigan jihozlar andijonda aniqlandi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, tezkor tadbir davomida olingan jami 12 kilogramm 821 gramm sintetik narkotik moddalarning qora bozordagi bahosi 9 milliard 185 million so'mni tashkil etadi. Tergovga qadar tekshiruv davomida aniqlanishicha, qonunbuzarlar internet tarmog'i orqali giyohvandlik vositalari sotish bilan shug'ullanuvchi jinoiy guruh a'zolari tomonidan zakladka usulida yetkazib berilgan xom ashyo mahsulotlari asosida narkotik moddalar tayyorlab, viloyat bo'yicha belgilangan xufiya joylarga qoldirib, ularning lokatsiyasini jinoiy guruh a'zolariga yuborib turishgan. Buning evaziga uchala shaxsning har biri haftasiga kriptovalyuta ko'rinishida 500 AQSh dollaridan maosh olgan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 273-moddasi 4-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi.